Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Mana bugun Cobalt mashinasiga propan uстановка qilib berdik. Оборудованияларga keladigan bo'lsak, har doimgidek Basico 24 ga 4 Yevropa gazdan, italyanskiy reduktor Nordic originali chista, italyanskiy Farsunka raylik komlik, mnogoraziy filtr, одноразовый filtrlari bilan hech chiqmasligi uchun geloviy shlankalari bilan chiroyli qilib uстановка qilib berganmiz. Shtosurni ham 90 graduslik shtosurdan qo'yib chiroyli qilib uстановка qilib berganmiz. Uстановkaga e'tibor berasizlar. Juda chiroyli chiqqan. Salon dachiga keladigan bo'lsak, salon dachiga har doimgidek akkuratni joyga qo'yib berilgan, mishat qilmaydi hech qayerga. Tak, baloniga keladigan bo'lsak, baloni 65 talik balon. Balon 65 talik balon bo'lib, chiroyli qilib o'rnatib berganmiz. Ventillarni ichkariga qaratganimiz sababli bu yuk ortganda ham, narsa ortganda ham tegmaydi ham, shikast yetkazmaydi ham. Shuning uchun chiroyli qilib ichkari tomonga salonga qilib qo'yib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar.